Shaytanat qo'shig'ini kim ijro etganini juda yaxshi bilamiz, lekin uning she'rini kim yozgan? Mana ko'ring. Darvoqe, men uchun emas, shoir uchun bitta layk bosib keting. Istasangiz menga obuna bo'ling. Shukurjon, men sizni bilmas ekanman shaytanat qo'shig'ini yozganingizni, boshqangizni. Men shaytanatni yozgan bo'lsam, o'sha qo'shig'imni shaytanat video filmi haqida soatlab eshittirish bo'lgan. Uyimdagi qarindosh urug'larim bilan tomosha qilib tursam, shu she'rni olib kelganda Tohir Malik, shu she'r meni qo'limga tushganda deb turib, artistlar ham, rejissyorlar ham hammasi gapirgan. Shoir Shukur Qurbon yozgan deb gapirmagan. Necha yillab gapirmagan. Meni to'sib to'sib o'sdingmi, do'stim? Butladingmi kam ko'stingni, do'stim? Somon tiqa tiqa teshdingmi oxir? Nayzalar tesholmagan po'stimni, do'stim. Mana. Qarang, do'stim senin o'sha yerda do'stim ishlardi bo'lmasa, o'sha shaytanat nima bo'lganda, qo'yilganida shuncha yillar, shuncha yil o'lib qoladi go'yo, Shukur Qurbon ko'tarilib ketadi go'yo, Shukur Qurbon yashnab ketadi deb o'chirib qo'yaveradi, o'chirib qo'yaveradi Shukur Qurbon nomini. Nima zaril? Men tushunmayman shuni. Do'stim, seni nima jin urdi, netding? Bir ajib tuyg'uning boshiga yetding. Oldimga shuncha ko'p bahol soldingki, ichida o'zing ham ko'rinmay ketding. Mana ko'ryapsizmi?